Assalomu alaykum. Ichki ishlar vazirligi tomonidan ma'lum qilinishicha, yil boshidan beri voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar soni biroz oshgan. Raqamlarga qaraganda vaziyat ancha jiddiy. Agar jazo choralari biroz kuchaytirilib, bu vaziyatga sabab bo'layotgan ayrim oilalardagi muhit nazoratga olinsa, muammolarga barham topiladimi? Qarovsiz, nazoratsiz qolgan har tomonlama yordamga muhtoj bolalarchi, ularga qanday yordamlar ko'rsatilyapti? Bugun ana shu kabi savollarimizga javob olamiz. Intervyuga esa Ichki ishlar vazirligi huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarma bo'lim boshlig'i Bahriddin Sultonov va 24-son tarbiya koloniyasi tarbiyaviy ishlar bo'limi boshlig'i Nigora Daminovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yil boshidan beri sodir etilgan jinoyatlar soni 208 tani tashkil etayotgan ekan. Agar voyaga yetmaganligini hisobga olsak, bu juda ham katta ko'rsatkich, to'g'rimi? Ayniqsa jinoyatlar karantin davriga ham to'g'ri kelgan. Ularga qanday choralar ko'rildi bu vaqtda? Ular hozir qayerda? Albatta, shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, haqiqatan 208 ta jinoyat qayd etilgani bilan buni qonunchilik qonun hujjatlariga muvofiq hisobga olish davrini ham hisobga olishimiz kerakda. Mana shu 208 tadan 85 tasi o'tgan yili jinoyat sodir etilib, bu yilgi hisobga qo'yilgan jinoyatlarni tashkil etadi aslida. To'g'ri, bu jinoyatni voyaga yetmaganlar o'rtasidagi bitta jinoyat ham hozir favqulodda holat deb e'tirof etilib, barcha ichki ishlar organlarini xodimlarini tashvishga solayotgan holat bu. Albatta, bu jinoyatni statistikasidan ko'ra uni oqibatlari, uni kelib chiqish sabablari bugungi kunda bizni tashvishga solayotgan holat nima uchun jinoyatga qo'l uryapti. Ayniqsa mana shu karantin davrida 29 ta jinoyat sodir etilishga yo'l qo'yildi. Haqiqatan ham oilada shuncha karantin, shuncha targ'ibot, shuncha ommaviy vositalarda shuncha targ'ibot tashviqot ishlariga qaramasdan nazorat juda kuchli bo'ldi, to'g'rimi? Ayrim holatlarda voyaga yetmaganlarni o'sha bemaqsad nazoratsiz qolish oqibatida mana shu jinoyat sodir etdi. Oddiygina misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha jamoat joyida o'zini xulq-atvorini mana ijtimoiy tarmoqlarda chiqqanda, mana keng ommaviy axborot vositalarida muhokama qilindi, mana shu karantin davridagi holatlarda o'sha yoshlarimizni, voyaga yetmaganlarimiz, endi orasida yoshlarimiz ham bor, o'shalarni aksariyati mana shu ta'lim muassasalari o'quvchilarini tashkil etganligi uchun bugungi kunda profilaktik chora tadbirlarini nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar, balki o'sha keng jamoatchilik, fuqarolik jamiyat institutlari bilan hamkorlikda yana bir bor qilayotgan ishimizga tanqidiy nuqtai nazardan yana bir qarashimizga chorlanmoqda. Ularning ichida o'smir yoshdagi qizlar ham bor, to'g'rimi? Sodir etilgan jinoyatlar ichida qizlarning ishtiroki qancha? Qizlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar nisbatan kam, masalan 6 tani tashkil etadigan bo'lsak, o'rtacha hisobda bu jinoyatga kam deymiz, lekin uni yuqorida aytib o'tganimizdek, albatta, voyaga yetmaganligini hisobga olsak juda ham ko'p. Mana ijtimoiy tarmoqlarda, mana kuni kecha ommaviy axborot vositalarida ham, mana telekanallarda namoyish etildi Namangandagi holatimiz, yoki bo'lmasam o'sha voyaga yetmagan qizimiz tomonidan bo'lsa mudhish holat. Endi buni nima deb aytishimiz kerakki, bugungi kunda voyaga yetmagan yoshlarimizni, voyaga yetmagan farzandlarimizni ma'naviyatini, ularni axloqini, mana shu axloq normalarini rioya qilish, uzoq o'tmishda bobo kalonlarimizdan qolgan o'sha axloq normalarini bugungi kunda yoshlarimiz tomonidan, o'sha voyaga yetmaganlar tomonidan biroz unutganligi, o'shandagi mehr oqibatni biroz yo'qotganligi, albatta buni har bittasiga aytishimiz kerakki, ijtimoiy tarmoqlardagi mana internet anaqasiga kirish yoki bo'lmasam ma'naviyatini pastligi, ko'p kitob o'qimasligi, o'sha huquqiy ong bilan huquqiy madaniyatga e'tibor qaratmasligi. Masalan, hammamizga ma'lumki, jinoyatni sodir etgan voyaga yetmaganlarda haqiqatdan ham ongli ravishda qilayotgan xatti-harakatini qasd yoki qasddan qilish holatiga e'tibor berib qolmayaptir. Mana bugungi kunda o'sha sodir etayotgan oqibatini nima bo'lib tugashini bilyapti, lekin bu o'sha oqibatini oxirini o'ylamasdan o'sha narsani davom ettiryapti. Qo'rquv yo'q, mas'uliyat yo'q bolalarda. Bu hozir mutaxassis psixologlar bilan ham bevosita bu borada suhbatlashganimizda nima uchun shu darajaga yetyapti bolalarda ongida shu narsa nimaga, haqiqatan ham buni olib aniqlaydigan bo'lsak, o'sha umuman internet olamiz, ijtimoiy tarmoqlarga, internet tarmoqlarga kirmagan bola bilan o'sha internet olamidagi doimiy o'shanda foydalanib yurgan bolani ikkalasini qo'ysa, o'shanda agressivlik o'sha internet olamidagi, chunki unda johillik narsalarni, johillikni targ'ib qiluvchi narsalarni ko'p ko'ryapti.
o'yinlarida asosan ur yiqib, boshqa qon uni o'shan narsadan kelyapti. Shuning uchun hozirgi kunda o'sha bevosita mutasaddi vazirlik idoralar, mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda hozir profilaktik chora tadbirlarini belgilab kelyapmiz. Shu narsani oldini olish bo'yicha hamkorlikni yana kuchaytiramiz. Hozir karantin davrida ko'proq biz umumiy profilaktikadan tashqari yakka tartibdagi profilaktikaga o'tganmiz. Ichki ishlar organlari hozir o'sha yakka tartibdagi profilaktika ishi bilan hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Bir so'z bilan aytganda endi nazorat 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 kerak, to'g'rimi? Ularning ota-onasi, mahallasi, ta'lim muassasasining bu boradagi ishtirokini qanday baholagan bo'lardingiz? Mana ular mana shu jinoyatlarni oldini olishda qanchalik faol? Bir hisobda olib qaraganda, masalan, hech kim chetda turgani yo'q bu narsadan. O'sha o'zini o'zi boshqarish organi, mahalla faollari ham, ta'lim muassasalari ham, huquqni muhofaza qiluvchi organlar ham chetda turgan yo'q. Qaysidir ma'noda biz xatomiz borki, o'sha bolalargacha yetib bora olmadik. Chunki yakka tartibdagi profilaktika ishiga to'liq biz yetkazib bora olmadik. Nega yetib bora olmadik? Tahlilini olib nima qilish kerak mana? Mana bu boyda birinchi navbatda oiladan boshlashimiz kerak. Ota-ona bu yerda birinchi navbatda turadigan javobgar shaxs. Farzandini qayerga ketishi, kim bilan muloqotda bo'lishi, qayerlarga borishi, qayerdan nima qilib kelgani. Mana bugun farzandim nima qildi degan savolni ota-ona qo'ymasa, bugun o'quvchim nima bilan shug'ullandi deb ta'lim muassasasi qo'ymasa, bugun mahallamdagi voyaga yetmagan yo yoshlar nima bilan band deb fuqarolar yig'ini faollari qo'ymasa, yo keng jamoatchilik, fuqarolik jamiyati institutlari qo'ymasa, bu narsani yetishimiz qiyinligini bilib turibmiz. Albatta, mana bu karantin munosabati bilan bu boradagi ishlarimiz biroz, chunki karantinda bo'lgani to'g'ri qaysidir ma'noda bu karantinda qolib oiladaku degan tushuncha bilan bo'ldik-da. Lekin mana shu oiladagi nazorat yo'qligi sababli mana shu narsaga yo'l qo'yildi. Bu holatga mana asosiy va jiddiy sabab bo'lib turgan oilalardagi nosog'lom muhit. Mana shunday oilalar nazoratga olinib, ularga bir jiddiyroq choralar ko'riladimi? Bitta narsa, oiladagi nosog'lom muhit ham deb bo'lmaydi. Hozir oilasi hozirgi kunda normal holatdagi, yaxshi tafsilotlarning farzandlari tomonidan jinoyat sodir etilyapti, to'g'rimi? Diplomatiya universiteti, iqtisodiyot universitetida o'qitayotgan oila uni bilim olishiga sharoit qilib bergan, boshqa qilib bergan holatda, lekin uni sharoit qilib bergani bilan uni xatti-harakatini, yurish-turishini, uni xulq-atvoridagi o'zgarishini nazorat qilmayaptida. Bu yerda shu ota-onani yo'l qo'ygan xatosi yoki bo'lmasa ta'lim muassasasini mas'ul xodimlarini yoki bo'lmasa keng jamoatchilikni xatti-harakati. Mana tungi vaqtlarda mana 200 dan ziyod voyaga yetmaganlar ichki ishlar organlari tayanch punktlariga keltirilganda bemaqsad yurganligi uchun karantin davrida. Buni qanday izohlaysizki? Chunki ota-ona uni karantin davrida o'g'lim, qizim, nima qilasan, qayerga ketyapsan? Karantin bo'ladigan bo'lsa, nima qilib yursan degan savolni qo'ya olmayapti. Xo'p, nosog'lom oilalar ham bor-ku, to'g'rimi? Mana shunday oilalarga qanday choralar ko'riladi? Biror bir choralar ko'rilyapti. Albatta, siz aytgandek, masalan, eng bitta narsasimki, ichki ishlar organlari profilaktik hisobda turuvchi shaxslarimiz bordi. O'sha shaxslar yashayotgan oilalarida yoki bo'lmasa sog'liqni saqlash muassasalari hisobida turadigan o'sha spirtli ichimlikka ruju qo'ygan, giyohvand yoki zaharlanganlikka mubtalo bo'lgan shaxslarimiz bor. Ruhiy holati buzilgan shaxslarimiz bor. Mana shu shaxslar yashayotgan oilalarni birinchi navbatda yakka tartibdagi profilaktikasiga asosiy e'tibor qaratilmoqda. Kerak bo'lsa o'shanaqa holatda farzandini tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi ota-onalarni masalan mana shu 4 oy davomida mingdan ziyod shunaqa toifadagi salbiy ta'sir ko'rsatuvchi ota-onalarni yakka tartibdagi profilaktika ishga olinib, ular bilan profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirayotgan bo'lsa, aksariyati mana shu bolani ta'lim berish, ta'lim ta'minlash, tarbiya ta'lim berish borasidagi majburiyatini bajarmayotganligini olib, ularga nisbatan qonun hujjatlariga muvofiq ta'sir choralari ko'rilmoqda. Nigora aka, keyingi savolim sizga edi. Jazoni ijro etish koloniyalarda, tarbiya koloniyalarda bugun muhit qanday? O'smirlar ayni bilim oladigan, katta hayot ostonasida turgan bir vaqtda o'sha tarbiya koloniyasida ular uchun qanday sharoit yaratilgan? Masalan, bilim olish uchun, vaqtini mazmunli o'tkazish uchun yaratilgan sharoitlar talabga javob beradimi? Avvalambor, bola koloniyaga kelgandan keyin ularni moslashtirish uchun ko'nikma bo'linmamiz mavjud bo'ladi.
ana shu ko'nikma bo'linmasiga kelgan har bir tarbiyalanuvchida ruhiy siniqish bo'ladi. Buni imkoni yo'q. U o'zini his qiladi. Men masalan jazo muddatini o'tash uchun keldim, yaqinlarimdan olisdaman degan tushunchalar paydo bo'ladi-da. Ko'nikma bo'linmasidan biz ish boshlaymiz. Har bitta sohaviy xizmat vakillari o'zini yo'nalishi bo'yicha ko'nikma bo'linmasida bolani tayyorlaydi. Ana shu 15 kun muddat ichida qolgan bolalarga qo'shishga 15 kun vaqt ajratamiz. Masalan, yaxshimi qancha yetarli muddat? Bu yetarli muddat. Sababi bolani 15 kun muddat orasida undan oshiq ushlab o'tirish ham bu ham noto'g'ri hisoblanadi. Masalan, badiiy to'garak rahbari kirsa, uni oldiga qiziqishlarini ko'radi, musiqaga, san'atga yoki bo'lmasam, masalan, bolani ozod bo'lgandan so'ng ishga, o'qishga joylashtirish bo'yicha ish olib boradigan xodimimiz uni o'rganadi. Keyinchalik nima qilsak bo'ladi? Yoki psixologimiz kiradi ularni oldiga. Bola qanaqa keldi? Bunda nima o'zgarishlar bor? Ruhiy jihatlar qanaqa? Temperamentlar qanaqa? Bu boladan nimani kutsa bo'ladi? Bu boladan nimani o'zgartirsa bo'ladi? Agar holati juda ham yomon bo'lib, tushkun holatda bo'lsa, mana shu muddat uzaytirilishi mumkinmi? Bola baribir bolada. Mana ayni hozirgi vaqtimizda bolaga nisbatan tarbiyalanuvchi yoki mahkum sifatida qaramaganligimiz yoki bo'lmasam unga shu oddiy xuddi tarbiyachidek qaraganligimiz uchun bizda hali unaqa holat bo'lmadi. Tezda o'zidan chiqarib olish, u holatdan chiqarib olish, kelajakka ishonch bildirish, uni qo'lidan hali ko'p narsa kelishi, bu yerda o'qishi, o'rganishi, orqasida ota-onasi turgani, ularning ko'zi shunga qarab turgani, keyinchalik ishonchini oqlash uchun bolada o'sha o'ziga nisbatan ishonchni shakllantiramiz. 15 kun muddatdan oshiq hali bizda unaqa bo'lmagan. Chunki bitta bola bilan bir necha nafar xodim ishlaydi. Keyin bizning xodimlarni ko'p pedagogik bilimga, psixologik pedagogik bilimga bilimlari mavjud xodimlar. Ana o'sha boladagi nima qilsak, o'sha bolani ruhiy inqirozdan olib chiqib ketamiz. Qanaqa qilib yo'naltirsak chiroyli bo'ladi bolada, yoki ruhiy o'zgarishini qilamiz deb o'rganib, keyin uni qolgan bolalarga qo'shamiz va xo'p, qanday yo'naltiriladi? Qanday normal hayotga qaytariladi? Ularni ruhiyati bilan qanday ishlanadi? Koloniyaga turli xil jinoyatlar sodir etib tushishadi. Odam o'ldirib qo'yadi, o'g'irlik qilib qo'yadi, mashina olib qochishadi. Ularni jinoyatdan kelib chiqqan holda, shaxsiy yig'ma jildini o'rgangan holda, yaqinlari bilan gaplashgan, o'sha jinoyatga motiv bo'ladigan narsalarni o'rgangan holda har bitta bola bilan yakka hol tartibda ishlanadi. Har bittasi bilan psixolog ham, qolaversa rahbariyatni o'zi ham. Agar biza bolada shu ozgina nosog'lomlikni ruhiy tomondan ko'rsak, darrov bir-birimizga o'sha xabar beramiz. Bu bolaga nisbatan kuchliroq ta'sir o'tkazishimiz kerak. Bu bolaga nisbatan ko'proq e'tibor berishimiz kerakligini anglatib, bevosita ishlarni olib boramiz. 15 kun muddatdan so'ng bolani turkumlar deyiladi. Ana shu yerga joylaymiz. U yerda hamma bolalar qatori bolalarimiz ta'lim oladi. Soat tushlikdan so'ng bir toifalik haydovchilik kurslarimiz bor, ularda o'qishadi, aerodromimiz bor, alohida ular uchun jihozlar qilingan. O'zim kuzatishim bo'yicha bolalarimiz darrov o'zini o'nglab oladi. Bola yaxshi gapirsangiz, unga e'tibor bersangiz, o'zimizni farzandlarimiz ham shunaqa, darrov o'zini o'nglab oladi. O'sha o'zidagi narsani ko'rsatib bera olasan, sani qo'lingdan keladi. Mana bu tadbirda senga bu rol yarashadi, yoki sen buni eplay olasan degan narsalardan keyin bola darrov o'ziga keladi. Yuqorida muhit deganda munosabatni ham nazarda tutgan, ularga bo'lgan munosabat qanday, bir jinoyatchiga qaragandek munosabat bo'lmaydimi? Chunki ular baribir katta hayot ostonasida turibdi, normal hayotga qaytish kerak. Gapingiz 100% to'g'ri. Bizda shunaqa narsani tashkillashtirdikki, umuman koloniyamizda panjara tushunchasini o'zi yo'q. Oldin hududlar bir-biridan qaysidir ma'noda maktab, kollejdan, kollej tibbiyot bo'limidan alohida-alohida ajratib turilardi. Bola o'zini birinchi navbatda panjaraning orasida his qilmasligi uchun qanday sharoit yaratilgan? Nima desam bo'ladi? Har bir obyektdan, har bir obyektga bemalol bola o'tib yura oladi. O'zini maktabdagidek erkin harakat qila oladi. Erkin his qilsin deb. Keyin yana bir narsamiz bor. Ta'lim jarayonimizga biz xodimlar aralashmaymiz. Mana Zangiota tumanida 35 sonli maktab bor. O'sha yerga biriktirilganmiz. 5 sonli filial sifatida tashkil topganmiz. Ana o'sha yerga o'qituvchilarni eng yaxshilarini tanlab olganmiz. Bizaga vazirlik shunaqa shu kuchli psixolog, kuchli pedagoglarni tanlab berishgan va biza shunaqa narsa qildik, yana o'sha arxitektura institutidan, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetlaridan domlalar chaqirdik. Bolalarni yana ham shu qiziqtira olsin, bolalarga ko'proq ta'sir o'tkaza olsin deb. Bolaga bola sifatida qarash, o'sha sodir etgan jinoyatini doimiy ravishda unga sen jinoyatchisan degan so'zni ishlatmaslik. Ko'proq faqatgina ta'lim va tarbiyaga e'tibor berish. Endi u yerda masalan jinoyat
og'ir jinoyat sodir etgan bolalar ham bor, to'g'rimi? Qolaversa, biroz yengilroq jinoyat sodir etib, birinchi marta kelgan bolalar ham bor. Ularning hammasi bir joyda ta'lim olib yashadimi yoki alohida-alohidan? Chunki bir-biriga baribir ta'sir ko'rsatishi mumkin. Qozonga yaqin yursang, qorasi yo'q deyishadi. Sizning gapingiz 100% to'g'ri, lekin shunaqa bolalar bor. Boshqa bolalarga nisbatan ta'sirini o'tkaza oladigan bolalar bor, lekin agar u bolani buni yomon tarbiya yoki tarbiyasi og'ir deb uni yakkalasak, unda biz pedagogik samaraga erishmaymiz. Ularni alohida qilib, ularni unda ajratish bu to'g'ri narsa bo'lmaydi. Bir-biriga yomon ta'sir ko'rsatsa, masalan, zo'ravonlik qilib. Zo'ravonlik bo'lmaydi. Zo'ravonlik bo'lmaydi. Keyin yana aks ta'sir usuli ham bor. Masalan, atriyatda, turkumda 20 ta bola bo'ladigan bo'lsa, 2 dona yomon bola bo'ladigan bo'lsa, hech qachon 2 ta bola 20 ta bolani boshqarib keta olmaydi. Qaytaga biza bu bolalar bilan ularni tarbiyasiga nisbatan. Endi o'zingiz o'yling, oilalarda ham bo'ladi, 2 ta 3 ta farzandning orasida bitta farzand sal bo'lishi mumkin bo'ladi, lekin uni ajratib qo'yish u ham to'g'ri narsa hisoblanmaydi. O'shaning uchun ajratilgan imkoniyat darajasi ham o'sha shu toifada, siz aytgan toifadagi voyaga yetmaganlar bilan alohida nazorat, alohida targ'ibot, alohida tushuntirish, alohida psixologik yordam ko'rsatiladi. Nigora opa, tarbiya koloniyasidagi sharoitlar haqida gapirib berdingiz, endi yetarlicha tushunchaga ega bo'ldik. Xo'p, lekin bolalarni tarbiyalash usullari haqida-chi? Bugungi kunda qanday tarbiyalash usullaridan foydalanilyapti yoki 30 yil avval o'sha mavjud bo'lgan tarbiyalash usullaridan, metodlardan hali ham foydalanilyaptimi? Uslublarimiz umuman o'zgargan. Tarbiyalanuvchiga nisbatan o'sha qarashi o'zi o'zgargan. Chunki tarbiyalanuvchini biz tarbiyalab, ijtimoiy hayotga to'laqonli shaxs sifatida yetkazib berish bizning maqsadimiz. Siz aytmoqchi bo'lgan narsa bu bizada shunaqa narsa borki, o'sha yo'l xaritamiz 543-sonli yo'l xaritamiz bo'yicha tarbiyalanuvchi chiqib ketgandan so'ng ham 1 yil davomida tarbiya koloniyasining nazoratida turadi. 1 yil davomida. 1 yil davomida hududiy tuman ichki ishlar bo'linmalari bilan aloqa ga chiqib turamiz bevosita mahallasi bilan psixologi bilan hamda unga biriktirilgan murabbiyi bilan bevosita aloqada turamiz. Hozir mana sal oldin o'sha Namangan viloyatidagi xalq ta'limi boshqarmasi bilan gaplashdim. Bizada mart oyidan chiqib ketdi u bola. Biz unga aytishdat uchun xalq ta'limi vazirligiga o'sha navbatga turganmiz, ro'yxatimizga kiritganmiz. Bizada jazo muddati martda tugadi. Hozir aloqaga chiqyapmiz. Biz o'sha xalq ta'limi bo'limiga kirita olmayapmiz bazaga. Qanday yordam bera olasizlar? Mana aytmoqchi bo'lganimiz o'sha murabbiyisini ham telefon raqami turadi. 1 yil mobaynida bizning ro'yxatimizda turadi va o'zaro aloqa almashib turamiz. Va u chiqquncha 6 oy davom, 6 oy oldin o'sha xatlarimizni jo'natamiz. Bolamizga nima qilib bera olasizlar? Bolamizda mana ruhiy o'zgarish bo'yapti. Bolamizni masalan, mahalla ota-onasi tarbiyasi og'ir ekan. Nima yordam bo'ladi? Bevosita mana shunaqa usullardan foydalanamiz. Bu siz mana hammamizga ma'lum, ommaviy axborot vositalari deb aytayapti. Muhtaram prezident bizni 5 ta tashabbusi bo'yicha bu koloniyalarda qalan karantin davrigacha bo'lgan holatda har bitta bayramda yoki boshqa tadbirlarda mana shu 5 ta tashabbusni hammasini amalga oshirib, o'sha kitobxonligi bormi, madaniyati bormi, teatri bormi, hozir aytib o'tirganda hattoki o'sha koloniyadagi bolalarni o'zini rolga ijro etkizib tarbiya umuman o'zgargan. Hozir ularga tarbiya alaqasi o'zgargan. Siz qila olmaydigan darajada soatlab she'r o'qiydigan bolalar bor. Men ma'lum muddat pedagog bo'lib ishlaganman. O'g'il bolalarni sahnaga olib chiqish, ularga nimadir rol o'ynatish juda ham qiyin narsa. Bular bir-biridan ko'rib, qiziqib, soatlab she'r aytadigan, o'zini yozgan she'rlarini aytadigan o'quvchilarim bor. Ular kelganda o'sha narsasi yo'q edi, bo'lgan, ichki yashirin bo'lgan ularda qobiliyat. Qaysidir ma'noda ochilmagan. Ana o'shani ichiga kirib, voy yaxshi ekan, bugun bunaqa qilamiz, o'g'lim ertaga bunaqa qilamiz degan narsa. Masalan, kelishadi turli xil tashkilotlardan bolalarimiz otilib chiqadi, shu gaplarni gapiradi, she'rlarni aytadi, raqslarni o'ynab berishadi. Hayron qolishadi turli xil tashkilotlar ham. Voy, shuncha san'at bor, shuncha narsa bor. Bunga nima bilan erishiladi? Bunga faqat ta'sir o'tkazib qilinadi. Faqatgina e'tibor bilan. Yakka tartibda ishlash bilan. Bolalar tarbiya koloniyasida 18 yoshgacha tarbiyalanadi, adashmasam, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin jazo muddati davom etayotgan bo'lsa, ularning taqdiri keyin nima bo'ladi yoki boshqa joyga? Koloniyaga bola kirib kelgandan so'ng kodeksimizda belgilab qo'yilgandek 18 yoshgacha qolishimiz lozim. 18 yoshga to'lgandan so'ng biz umumiy tartibli koloniyaga o'tkazish haqida taqdimnoma kiritamiz.
chunki bola 18ga to'ldi. Lekin bolada ruhiy o'zgarish yaxshi bo'lsa, u bilimga chanqoq bo'lsa, qolgan yosh yigitlarimizga nisbatan salbiy ta'sir ko'rsatmasa va koloniyada qaysidir mutaxassislik bo'yicha o'qiyotgan bo'lsa, bolani sindirib qo'ymaslik, bolani o'sha ta'limini to'xtatib qo'ymaslik uchun agar namuna bo'la olsa, yigitlarimizga chiroyli namuna bo'la olsa, tuman hududiy sudlariga biz taqdimnoma kiritamiz. Mana shu bolani bizga 21 yoshgacha saqlab beringlar. Chunki bu bola ertaga katta koloniyaga o'tadi, kattalar ta'siriga tushadi. U yerda unaqa yoshlarga nisbatan munosabat baribir bo'lmaydi bizda bolaga nisbatan. Mana shuni oldini olish uchun 18 yoshga to'lgan yigitlarimizni olib qolamiz koloniyada 21 yoshgacha. Sudga taqdim etilgan shu taqdimnomaga odatda qanday javob qaytarilar? Ijobiymi? Aksariyat ijobiy. Sababi olib qolishimiz uchun ertaga u bolani olib qo'yganimizdan keyin muammo bersa bizani muammomiz bo'ladi. Olib qo'yganimizdan keyin biz juda ham o'ylab, har bir tomonini sinchiklab ko'rib, shunga loyiqgina bolani olib qo'yamiz. Kafillik amaliyoti mana yoshlar to'q tomonidan xotin-qizlar majburiyat lekin o'zingizga tushadi. Yo'q, aloq majburiyat o'zimizga tushadi. Bu aniq. Ertaga xato qilib qo'ymasligimiz, bu bola 18 ga to'lib 21 yoshgacha koloniyada qolib, o'zgarish ro'y bermasligiga ishonchimiz hosil bo'lgandan keyingina shunaqa taqdimnoma kiritamiz. Bahriddin aka, mana yoz mavsumi oldida turibmiz. Karantin tugagandan keyin mana shu voyaga yetmagan o'smirlar orasida jinoyatlar sodir etilishini oldini olish maqsadida nazoratni yanada kuchaytirish uchun qanday chora-tadbirlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan? Chunki mana yoz mavsumida masalan, cho'milish havzalariga talab juda ham kuchayadi. Albatta, bu borada ichki ishlar organlari tomonidan maxsus chora-tadbirlar belgilanyapti. Mana hammamizga ma'lumki, har yili yoz mavsumida turli xil o'sha baxtsiz hodisalar ko'p bo'ladi. Buni shu ayniqsa mana shu cho'milish havzalarida voyaga yetmaganlar o'sha belgilanmagan joylarga cho'milishi natijasida o'sha qaysidir holatda voyaga yetmagan bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida mutasaddi idora va tashkilotlar keng jamoatchilik bilan hozirgi kunda o'sha cho'milishi taqiqlangan joylar, suv havzalarining atroflariga maxsus belgilar o'rnatilishi, u yerda targ'ibot tashviqot ishini amalga oshirishimiz rejalashtirganmiz. Mana shu bugungi kunda hamkorlik rejamiz bugungi kunda tayyor. O'sha karantin tugashi bilan hammamizga ma'lumki, endi karantinda o'tirgan yoshlarimiz albatta o'zini ko'chaga uradi. Boyaga aytgan, xohlaymizmi yo'qmi, o'sha tungi klublar, internet klublari buni albatta buni oldini olish maqsadida jamoatchilik nazoratini o'rnatib, mana shu yerda ijtimoiy sheriklik asosida mana keng fuqarolik jamiyati instituti bilan hamkorlikda mana shu rejalarimiz bor. Katta rahmat intervyuga ajratgan vaqtingiz uchun. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.